Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Murod Jo'rayev umrining 21 yilini qamoqda o'tkazgan, O'zbekiston tarixidagi qamoqda eng uzoq vaqt o'tirgan siyosiy mahbuslardan biri hisoblanadi. U Muborak shahar ijroiya qo'mitasi raisi, Qashqadaryo viloyat kengashi deputati va O'zbekiston Oliy kengashining qonunchilik qo'mitasi a'zosi edi. Hozirgi kunda AQShda yashayotgan taniqli jurnalist, sobiq deputat Jahongir Muhammad Murod Jo'rayevni yo'q qilish uchun amalga oshirilgan ishlar haqida shunday hikoya qiladi. Bir kuni Murod Jo'rayev Karimovga: "Islom aka, odamlaringiz meni o'ldirmoqchi bo'lishdi", dedi. Karimovning rangi oqarib ketdi. Bir menga va bir Murodga qaradi. Keyin: "Odamlarim bo'lganini qayerdan bildingiz? Peshonasiga yozib qo'ygan ekanmi?" dedi Murodga va darhol kaminaga yuzlanib. "Sizlar bu masalani ham o'rganishga kirishibsizlar-ku", dedi. "Biz oshkoralik qo'mitasida bu masalani bugun muhokama qildik", deya gap boshlagan edim. Karimov gapimni bo'ldi. "Hali mish-mishdan iborat bo'lgan narsani qanday qilib muhokama qilasizlar? Bu Oliy majlismi yoki militsiyami? Qanaqa qo'mita sizlar? O'zlaringni kim deb hisoblayapsizlar? Shahar bedarvoza qoldimi?" dedi. "Islom aka, bu qanaqa mish-mish bo'lishi mumkin?" dedim. "Asosiy manba shu yerda-ku. O'zbekiston xalq deputatiga suiqasd qilinadi-yu, biz indamasdan qarab turaverishimiz kerakmi? Murod Jo'rayev Toshkentga kelib, darhol bizning yonimizga emas, sizning huzuringizga borib, voqeani aytib bermoqchi bo'lgan. Siz esa uni yarim kun kuttirib, qabul ham qilmaganingizdan keyin biz masalani qo'mitada muhokama qildik. Ichki ishlar vazirini chaqirsak, unga bormaysan deb aytibsiz. Qo'mita majlisi haqida televideniya tayyorlagan xabarni ham to'xtatibsiz", deya gapira boshladim. Karimov yib qo'ygudek bo'lib, termulib qoldi. Ko'zlarida g'ira-shira tabassum paydo bo'ldi. Bu qahrning zaharxanda bir shakli. "U gaplarimni eshitmayapti", deb o'yladim va gapdan to'xtadim. Ammo u eshitib turgan ekan. Darhol javobga o'tib: "Mening vazifam xalqni vahimaga solmaslik. Hali o'rganilmagan, bilinmagan ishni qanday qilib matbuotga chiqarish mumkin?" degan edi. "Islom aka, qarshidan bu ishni o'rganamiz deb yo'lga chiqqanlarni ortga qaytarish haqida buyruq beribsiz-ku", dedi Murod Jo'rayev. "Bizni Karimov chaqirmasdan oldin birgalikda qarshiga telefon qilgandik. Viloyat ichki ishlar boshqarmasining vakillari yo'ldan qaytishganini aytishgandi. Murod Jo'rayev shu kuni Toshkentga oshkoralik qo'mitasining va tashabbus guruhining majlislariga kelishi kerak edi. Ammo yetib kela olmadi. U tushdan keyin kirib keldi va o'ziga suiqasd qilinganini aytib berdi. Bunga qadar u qonunchilik qo'mitasining kotibi Toshpo'lat Jo'rayevga telefon qilib bo'lgan voqea haqida axborot bergan va Karimov qabulxonasida kutib o'tirganini aytgan. Biz Toshpo'latdan ma'lumot olib, Murodning kelishini kutayotgandik. Noma'lum kishi yoki kishilar sahar soat 5 da u yotadigan xonaning derazasidan uning yotog'ini o'qqa tutishgan. Uning o'zi bu haqda majlisimizda quyidagilarni aytdi. Shu xonada yotishimni va har kuni soat 6 da uyg'onishimni bilishgan. Ammo shu kuni Toshkentga keladigan bo'lganim uchun uyqum qochdi va ancha vaqt har ikki majlisda aytadigan gaplarimni o'ylab yotdim. Soat 5 dan biroz oldin o'rnimdan turib, tashqariga chiqdim. Birdan o'q tovushini eshitdim. Xonamga yugurib kirib, chiroqni yoqdim. Yotadigan to'shagimni cho'tlab otishibdi. Xayriyatki, umr yo'ldoshim boshqa xonada, bolalar bilan birga edi. Kichkinamizning biroz tobi yo'q edi. Xullas, darhol hamma yoqqa xabar qildim va o'zim yashirin yo'l bilan aeroportga yetib borib, Toshkentga uchdim. Doim darhol qabul qiladigan Karimov bu safar negadir umuman qabul qilmadi. Odamlar oddiy masalalar bilan kirib chiqib turdilar, ammo menga faqat tush paytida ketaverishim kerakligi, lozim topilganda chaqirilishim mumkinligini aytishdi.
Jahongir Muhammad o'sha voqealarni shunday eslaydi. Muborak shahar ijroiya qo'mitasiga qattiq bosqinlar bo'layotgandi va biz bu masalani kengaytirilgan majlislarda muhokama qilib, sessiyaga olib chiqishni rejalashtirgan edik. Majlis paytida masala shu nuqtaga kelganda tanaffus e'lon qildik. Qo'mitamiz raisi Erkin Vohidov: "Oshxonada parxis ovqat yo'q, uyga borib kelishim kerak" deb ketib qoldi va tushdan keyin qaytmadi. Majlisni yana o'zim o'tkazdim va Bosh prokuratura hamda Ichki ishlar vaziridan darhol bu haqda ma'lumot berishni, Oliy kengash prezidiumidan esa shoshilinch ravishda majlis chaqirish, masalani o'rganish yuzasidan komissiya tuzishni so'radik. Oradan ko'p o'tmay Karimov chaqirdi. Mana endi u xuddi shu majlisga shama qilayotgandi. Karimovning o'zini tutishi va masalani bosti-bosti qilishga urinishidan u bu haqda oldindan xabari bor shekilli degan fikr kelib chiqardi. Yo uning o'zi bevosita topshiriq bergan yoki shunday bir tashabbus bilan kelganlarga bo'pti deb yuborgan deb o'yladim. Keyin Murodning aytishicha Karimov unga "Seni yo'qotib yuboraman" degan ekan. Bu gapni o'zim ham eshitganimda Murodning gaplari yodimga tushgandi. Murod Jo'rayevning ota-bobolari Turkmanistonda tug'ilgan. O'zi esa bolaligidan boshlab Qashqadaryoda o'sgan. Qayta qurish va oshkoralik yillarida Muborak shahrida kommunistik partiya ziddiga yurib, bir guruh mustaqil fikrlovchilar bilan saylovda shahar kengashiga nomzodlarini qo'yadilar. Murod Jo'rayevning o'zi O'zbekiston xalq deputatligiga ham nomzod bo'ladi va saylanadi. Qashqadaryo obkomining birinchisi Islom Karimov bu o'zboshimchalar maydonga chiqqanda O'zbekiston kommunistik partiyasi birinchi kotibi bo'lgandi. Murod Jo'rayevga "Nomzodingni ol" deb buyruq beradi. Ammo u kurash yo'lidan qaytmaydi. Muborakda ozodlikning xor uchqunlari ko'zga tashlana boshlaydi. Shahar kengashi fidokorlari erkin teleko'rsatuvlar beradigan mahalliy mustaqil telekanal ochishadi. Xalq bilan ochiq muloqot boshlanadi. Murod Jo'rayevning ijroqo'm raisligiga saylanishi Karimovni g'azabga soladi. Rayon partiya komitetiga bu jo'jaxo'rozlarning ta'zirini berish topshiriladi. Muborak shahri ayni paytda Muborak tumanining markazi ham bo'lgani uchun Kommunistik partiyaning tuman qo'mitasi ularga qarshi kurash boshlaydi. Viloyat kuchlari ularga qarshi safarbar etiladi. Ular esa shahar prokuraturasi va ichki ishlar bo'limini partiyadan xoli tashkilotlar deb e'lon qiladilar. Bunga qarshi hukumat ularning televideniyasini yopib qo'yadi. Islom Karimov topshirig'i bilan bu o'jarlardan qutulish uchun shahar kengashini tugatish haqida qaror qilishdi. Kengash raisi, O'zbekiston xalq deputati Murod Jo'rayev ishsiz qoldi. Uni quvg'inga olishdi. Shu kunlari u Toshkentga kelib ketib yurdi. Unga o'zim ishlayotgan Erk partiyasiga a'zo bo'lishni, kurashni biz bilan birga davom ettirishni taklif qildim. U yo'q dedi. Sizlar bilan hamkorlik qilsam-da, lekin partiyaga kirmayman dedi. Keyinchalik u qamalgach uni ham Erk partiyasi a'zosi deb e'lon qilishdi. U sudda "Men Erk partiyasiga a'zo bo'lgan emasman" desa-da, u a'zo edi deb bayonotlar berildi va bu Karimovga juda qo'l keldi. Qatag'on avjiga mingan pallada biz Murod Jo'rayev bilan Boku shahrida shoir Yodgor Obid turgan uyda uchrashdik. Keyin Turkiyaga ketdik. Men Istanbulda qoldim. Murod kelib ketib yurdi. Oilamni olib kelish uchun Bokuga ketdim. Chunki Samarqandda umr yo'ldoshimni sud qilishayotgan va bolalar taqdiri haqida ham o'ylashim kerak edi. Murodni Karimovning sobiq maslahatchisi Anvar Oltoylining singlisi Suhayloning turmush o'rtog'i nomiga Almatida olingan kvartiraga yuborishgan ekan. Murod sodda edi, desam yanglish bo'ladi. U jasoratli edi. Ammo bu ko'zi ochilmagan jasorat, o'zini olovga ham, o'tga ham uraveradigan bir jasorat. Bundan biroz oldin Murodning 14 yoshlardagi o'g'li kasalxonada sirli ravishda olamdan o'tdi.
uni tanirdim. She'rlarimni yodlab, xirgoyi qilib yurardi. Ayniqsa, Amir Timur haqidagilarni ashula qilib aytaman derdi. Juda odobli va qobiliyatli bola edi. Uni yo'qotish bu og'ir dard Murodni ancha bukib qo'ygandi. O'g'li o'lsa keladi va ushlaymiz degan mirshablarning rejasi amalga oshmadi. Ammo uni Almatidan ushlab ketishdi. Eshiklarni sindirib kirishgan va kaltaklab, behush qilib, qopga solib, qopni mashina motorining ustiga tashlab olib ketishgan. U keyin sudda vujudidagi kuygan izlarni ko'rsatganda ham Karimovning malaylari e'tiborga olishmagandi. Uni ushlashgan kun 1994-yil 17-aprel. Tasodifni qarang. 1 yil oldin 17-aprel kuni meni ushlashgan edi. Bilmadim, balki 17-aprel Karimov uchun qandaydir ma'noga ega kunmikan. Murod Jo'rayevning qamoq muddati bitishiga sanoqli kunlar qolganda yoki umum af e'lon qilinishi bilan unga yana bir jazo berilishi odatga aylandi. Ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi af chiqqan kunlar unga ko'kragingga ismingni kichikroq harflar bilan yozibsan deb jazo berishibdi. Undan oldin esa madhiyani aytganda boshingni egib turding deb ayb qo'yishgan. U qamoqdan chiqargan bir xatida endi shu yerda o'lib ketsam kerak degan edi. Yo'q, Murod, xalqning murodi zindonda o'lmasligi kerak. Jahongir Muhammad aytganidek, Murod Jo'rayev qamoqda o'lmadi. 2015-yilda ozodlikka chiqarildi. Oradan 2 yil o'tib, to'satdan vafot etdi.